Aziz asrimizning aziz onlari. Aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatla, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarin. G'afur G'ulom qalamga mansub ushbu misralar aynan mana shu xonada yozilgan. Bu ijodkorning xos xonasi, umrboqiy asarlari tug'ilgan maskanning bir bo'lagidir. Aynan G'afur G'ulomning shogirdi Said Ahmadning Yo'qotganlarim va topganlarim asarida yozilishicha bu shoirning jiyani Husanovga bag'ishlab yozilgan she'r hisoblanadi. Urush yillarida shoirning jiyani G'afur G'ulomga qo'l soati hadya qiladilar va mana shu qo'l soatidan ilhomlangan G'afur G'ulom o'zining vaqt she'rini yaratganlar. O'zbekiston xalq shoiri va akademiga G'afur G'ulom uy muzeyi bugun adabiyot ixlosmandlari uchun sevimli maskanga aylangan. Muzeylar orasida eksponatlar jihatidan boyligi, o'z bag'rida ham shoirning uyi, ham alohida ekspozitsiya zallarini joy etgan bu madaniyat maskani alohida ahamiyatga ega. Yana bir jihat bu yer tashkil etilish jihatidan uy muzeylar orasida anchayin ko'p yillarni bosib o'tgan. Uning tashkil etilganiga salkam 45 yil bo'ldi. 66 yılı dedem ölgelerde deyken karar çıktı. Şu apırılan uyunu müziği kılıç hakkıda. Oysa deyken en çabuk ötken deyken 1983 yılda dedemi tuğulgen külleri oysa bu ge açmakçı buldu. Asya, Afrika, Latin Amerika'sını şair yazıcılarını kongresi bo'lış kereydi Toshkentda. O'sha kunga mo'ljallashdi, 1-oktyabr edi. O'shanda ochilish u ham ochildi, donamlarning muzeylari ham ochildi. Unga juda katta harakatlar qilishdi. Uylarini muzeyga moslashtirishdi. Ochildi, juda chiroyli bo'lib. Ekspozitsiya, 1-ekspozitsiya butun dunyodan kelgan shoir, yozuvchilar ishtirok etishdi. De, neki o'chirdi, hamma o'sha yozuvchilar ham qatnashdi. O'sha nima muzeyni kitobiga o'z xotiralarini yozib ketishdi. G'afur G'ulom kimdi, nima ishlar qilgan, shular haqida hammasini yozildi. Shundan keyin men hali o'tga direktor bo'lganim yo'q edi. Men bolalarim yosh edi. 1986 yılda içtik ki endi bu masiz bu mıydı müziği eplaşağı mı yaptı degen de kılıçtı. Gelip tarafsan atapkeyne yok. Hamma ekspozisyonu yerde durdu. Yarımı geçti sorulup gitken müziği. Müziğini başkattılar ekspozisyonu dergerlik oldu. Ki başkattılar müziğini açtık. Ben o şu vaxtdan beri o şu ayam bile, dedemle birgen, o şu turgen, G'afur G'ulom yaşagan, o şu kulu tekken narsalar her geçe o şu da durdu. Lekin bu mana müzeyini bulsa, bu ekspozisyonlu zal. Dedi G'afur G'ulom'u öttü ki iki yeterli uyuge G'afur G'ulom'u asarları, hem ekspozisyası sığmadı, hem arxiv materyaller sığmadı. G'afur G'ulom adabiy merosi juda boy ve undan qolgan qo'lyozmalar, asarlar, tarjima, roman, piyesalar, fotosuratlar, uy ro'zg'or ashyolari, shaxsiy buyumlar juda ko'p edi. Va farzandlari hukumatdan yangi ekspozitsiya zallarni bunyod etish uchun yer berishlarini iltimos qildilar. Ammo jarayonlar juda sekinlik bilan uzoq yillar davom etdi. Berilgan yerga farzandlari mavjud muzeyning ikinchi bo'limini, ikki qavatli ekspozitsiya zalini qurdilar. Ammo shunda ham muzeyni ochilishi davomida juda ko'p qiyinchiliklar yuzaga keldi. Dadamlarni tug'ilgan kunlariga 100 yilliklariga bu muzeyni ochadigan bo'ldim. Hamma narsa tayyor qildim. Butlarni remont qildi boshqatirlab, ekspozitsiya mana nimalarni vitrinalarni sotib oldik. Bu ekspozitsiya bo'lay, tayyor bo'lay deyotganda bitta odam keldi kattakonlardan deyki, "Etdiki, men bu muzey sizga kamlik qildimmi?"
iki etajlik dedi. Bu uzile yaşattır şeyle bulmaz mıydı sütte dedi. Ben dedim ki ama dedemlerine bütün dünyaya meşhur olan şiirlerini hemen kurusunu kalayım ben dedim. Şunu kılıyap mısın bize dedim. O şimdi. Bir iki aydan ki müziği açılış gereği, yüz yıllıkları buluş gereği, hemen yok. Memnun kılıp, kış nemelerini, tahtalarını koyup, mıhlep gittim, bekittim. İndemedim, yığlap yığlap kaldım, keçesi bile yığladım, hapa buldum. Şimdi o tayyar bulup durgen narsanı indi açtırmasa. Fakat narsalı koyup, neki açış gereği de. Dedemlerin heykelleri Mirza Uluğ bir parkında buldu. Uşatki heykel koyuldu, uşanın açılışı da. Uşatki yedi müziğinde yine karımdaş uluğlar, kigen adamlığa. Bir aş teyirlep koyuldu, irtelep aş verilgenidir. O kesem. Şimdi hoş adamla kevattım, müzeyi hemen tabrikle geldim, karımdaş ruhla hemen kevattım. Eşikli açılıp, bu müzeyin eşikleri açılıp, rabotçuyla işle vattı. Beni kursançılığımı kursayız. Bütün arzu numaralarım, numa buldu neyin, bize yine başkattılar, küçük etulup, yeni yılı açtık, lakin bir yıl geç açtık değil mi Zeyn'i o şartı bulgen günlerine açamadık. Yani ben bunu hiç kaçan isimden çıkarmayayım ben. Muzeyning memorial qismida adib 1944-yildan 1966-yilga qadar yashab ijod qilgan va bu yer uning eng mashhur asarlariga zamin bo'lgan. Beshyog'och mahallasida joylashgan bu hovliga u o'z yor-u birodarlari, zamondosh do'stlarini ham chorlagan. G'afur G'ulom uy muzeyi ikkita binodan tashkil topgan. Birinchi bino yodgorlik qismi bo'lib, ya'ni tarixiy bino to'la yodgorlik xonalaridan iborat. U yerda G'afur G'ulomning yotoqxonasi, mehmonxonasi, bolalar xonasi, dam olish xonasi, ijod xonasi joylashgan. Va u yerdagi buyumlar to'laligicha G'afur G'ulom davrida qanday bo'lsa, shu holatda saqlanib qolgan. Uy muzeyining hovli qismida ham aynan 1989-yilda haykaltarosh Yakov Shapiro tomonidan ishlangan G'afur G'ulomning bronza haykali o'rnatilgan. Ikkinchi bino qismi esa ikki qavatli muzey binosi bo'lib, 2003-yilda G'afur G'ulom tavalludini 100 yilligi munosabati bilan foydalanishga topshirilgan. Birinchi qavatda xodimlar bo'limi, majlislar zali va fond saqlash xonalari mavjud bo'lib, ikkinchi qavatda asosiy ekspozitsion zal joylashgan. Va bu yerda G'afur G'ulomning bolalik davrlari, o'smirlik yillari, ijodining ilk davrlarini, uning tarjima sohasidagi erishgan yutuqlarini va urush yillaridagi faoliyatini aks ettiruvchi bo'limlar, shuningdek, uning mashhur alohida shumbola qissasiga bag'ishlangan bo'limlarimiz ham mavjud. G'afur G'ulomning bolalik yillarini, u yashagan hovlini aks ettirish maqsadida, shuningdek, muzeyning ekspozitsion zalida diorama ko'rinishidagi maketlar ham tashkil qilingan. Ular orqali aynan shoirning bolalikdagi xonadoni qanday ko'rinishga ega bo'lganligini bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Uning tarjima sohasidagi erishgan yutuqlari, tarjima qilgan asarlaridan nusxalar ham o'rin egallagan. Ya'ni alohida G'afur G'ulomning urush yillaridagi faoliyatiga bag'ishlangan bo'limga to'xtalib o'tadigan bo'lsam, shoirning mashhur "Sen yetim emassan", "Sog'inish", "Vaqt", "Kuzatish" kabi she'rlari haqida ma'lumotlar keltirilgan va ularning yaratilish tarixi haqida ham ma'lumotlar berib o'tilgan. Bu yerda siz mashhur publitsist hayoti va faoliyati haqida qiziqarli ma'lumotlar, faktlar, hayot tarzining qanday kechganini bilib olishingiz mumkin. Muzey o'z bag'rida nafaqat adib yashagan xonadonning ashyolarini joy etadi, balki o'sha davrga tegishli bo'lgan juda ko'p buyumlarni ham ko'rishingiz mumkin. Ular o'tgan davrlardagi yashash sharoitlari haqida hikoya qiladi. Şu tashrif buyuruvchilarimizda katta qiziqish uyg'otuvchi xumni aytib o'tadigan bo'lsam, aynan shoir yashagan davrda muzlatkichlar bo'lmagani tufayli mana shunday xumlardan foydalanilgan oziq-ovqat mahsulotlarini saqlashda yoki bo'lmasam, aynan o'sha davr muhitida foydalanilgan uy telefonlari, kuldonlar, siyohdonlar ham hamda cho'yandan qilingan dazmol tashrif buyuruvchilarda nihoyatda katta qiziqish uyg'otadi va bu orqali aynan shoir yashagan muhit va unda foydalanilgan buyumlar haqida aniq tasavvurga ega bo'lish mumkin.
Uy muzeyining memorial qismida bunday buyumlarni ko'plab uchratishimiz mumkin. Jumladan hadiya sifatida berilgan G'afur G'ulomga hindistonlik shoir Dehoti tashrif buyuradi uylariga va amerikalik shoir Linkston Hughes ham uylariga tashrif buyurib, deyarli bir oy vaqt mobaynida hattoki uylarda istiqomat ham qiladilar va aynan hindistonlik shoir Dehoti tomonidan ko'zi G'afur G'ulomga hadiya qilingan va fil suyagidan qilingan ashyolar ham muzeyimizga hadiya sifatida qilingan. Bundan tashqari aynan muzeyimizning yana bir noyob eksponatlaridan biri bu shubhasiz G'afur G'ulomni o'z qo'llari bilan yaratilgan karikatura tasvirlari hisoblanadi. Uy muzeyining memorial qismidan o'rin egallagan G'afur G'ulom bo'sh vaqtlarida o'sha rasmlar chizishni juda ham yaxshi ko'rganlar va o'zlarini yaqin do'stlari bo'lgan qozoq shoirlari Sobit Muqonovning tasvirini karikatura qilib ishlaganlar va bu uy muzeyimizning memorial qismida ekspozitsiya sifatida o'rin egallagan. 63 yil umr ko'rgan O'zbekiston xalq shoiri G'afur G'ulom bu yerda 20 yildan ko'proq vaqt davomida umr guzarorlik qilgan. Tabiiyki, umr yillarining eng zabardast, ijod borasida yetuklikka erishgan yillari ayni ana shu xonalarda kechgan. U oddiy dehqon oilasida tug'ilgan, ammo o'z davrining eng ziyoli kishilaridan bo'lgan va farzandlarini ham ilm yo'lidan borishlari uchun ularga beminnat tayanch bo'la olgan. Bugun esa farzandlari ana shu otasidan qolgan boy merosni asrab-avaylab xalqqa taqdim etib kelishmoqda. Haligacha G'afur G'ulomni qancha kitoblarini biz chiqardik, undan tashqari ilmiy ishlar qiladi muzeyimiz. Muzeyimiz G'afur G'ulomni xatlarini, G'afur G'ulomga yozilgan xatni, G'afur G'ulom yozgan xatlarni bir to'p qilib chiqardik uni. G'afur G'ulomni arab alifbosida yozgan she'rlarini kitob qilib chiqardik. Lekin G'afur G'ulom ishlatgan o'zi yaxshi ko'rib shu butun umrida ardoqlagan kitoblarini saqlab uni katalogini qildik. 3 ta katalog qildik shu 40 yildan ichida. Qancha kitoblar, mana butun yozgan asarlarim dadam haqida faqat. Avval dadamlardan yozaman, keyin bu hajviy narsalarni ham yozaman. Bu muzeyni mana har bitta bir eksponati bu mani bir nima deydi? Ko'nimdagi narsalar hammasi bu O'zbekistondan kelgan narsa emas. Shu onam saqlagan narsalardan muzey qildik. Onam saqlagan narsalarni mana muzeyga qo'ydik hammasini. Mana shu mahalda odamlar kelib ko'rib, hammasi menga savol beradiki, G'afur G'ulomni qizi bo'lish qanaqa juda zo'rdir, yaxshidir. Men aytdim, juda ham yaxshi, juda ham zo'r. Undan ham baland. Lekin juda katta mas'uliyat bor butda. U mas'uliyatni bajarish kerak. Bu o'sha odamlarni ichida bir uyatli bo'lib qolmaslik kerak. Bu nimalarni qilishda hamma narsani o'ylab qilinadi bu muzeyda. O'sha bir ulug' siymoni bo'chati gavdalantiradigan bir bu ko'rgazma. Muzeyni aylanar ekansiz, e'tibor beradigan bo'lsak, G'afur G'ulomni fotolarida ham O'zbek to'ppisi hech qachon boshlaridan tushmaganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Hattoki shoir Azim Suyun tomonidan aynan G'afur G'ulomning do'ppilariga bag'ishlab O'zbek do'ppisi degan she'r yozilgan va mana shu she'riy misralar ham muzey ekspozitsiyasidan o'rin egallagan. Har bir muzey o'zicha rivojlana olmaydi. Ya'ni unga o'sha tashqi tarafdagi insonlarni va yoki qandaydir tashkilotlarning yordami kerak bo'ladi. Deylik, masalan, G'afur G'ulom izdoshlari. Bugungi kunda G'afur G'ulom va uning ijodiga bo'lgan izlanishlar nihoyatda kuchayib bormoqda va uy muzeylari ma'lum bir universitet yoki institut hududiga biriktirilgan holatda o'zini faoliyatini olib bormoqda. Jumladan G'afur G'ulom uy muzeyi Toshkent davlat yuridik universiteti bilan hamkorlikda aloqalar olib boradi va 2021 yilda aynan G'afur G'ulomning ijodini yanada mustahkamlash maqsadida adabiyot sohasida yuksak cho'qqilarni zabt etayotgan talabalar uchun G'afur G'ulom nomidagi adabiyot mukofoti ta'sis etilgan aynan universitet rektori tomonidan va birinchi ramziy mukofotni uy muzeyi rahbari Olmasapa Ahmedova va katta ilmiy xodimimiz Lutfullaki Ilhomjonovlar qabul qilib olishgan. Har yili aynan adiblar xiyobonida ushbu mukofotning topshirilish marosimlari bo'lib o'tdi. Va mana shu jarayondan fotolavhalar ham muzey ekspozitsiyasidan o'rin egallagan.
Bundan tashqari yuridik universitet bilan hamkorlikdan tashqari chet davlatlar bilan ham hamkorlik yo'lga qo'yilmoqda va G'afur G'ulomning har yili yubiley tantanalari keng miqyosda nishonlanadi. Jumladan 100 yillik yubiley tantanalari nafaqat bizda, balki Amerika Qo'shma Shtatlari bilan hamkorlikda Nyu-York shahrida keng miqyosda nishonlangan va 2005-yilda aynan shoirni Isroil shahrida shoir ijodiga bag'ishlangan lavhning ochilish marosimi bo'lib o'tgan. Sababi aynan urush yillarida 41-yilda G'afur G'ulom "Men yahudiy" deb nomlangan she'rlarini yozadilar. Ana shu she'rga hurmat yuzasidan 2005-yilda Isroilning Kiryat Gat shahrida mana shu lavh ochilishi bo'lib o'tadi va lavhning tasviri aynan Isroil shahridan muzeyimizga hadya qilingan va muzey ekspozitsiyasidan mana shu tasvir ham o'rnini egallagan. Muzey bugungi kunda o'z bag'rida 15 mingga yaqin ashyolarni joy etadi. Ammo ularning barchasi ham ekspozitsiyalardan joy olmagan. Vaqti-vaqti bilan muzey xodimlari fonddagi eksponatlarni almashtirib, barcha ashyolarni keluvchilarga taqdim etilishini ta'minlaydilar. Shuning bilan birga bu maskanning tomoshabinlar uchun yaratilgan qulay imkoniyatlari ham mavjud. Haftaning seshanba va payshanba kunlari 12 yoshgacha bo'lgan bolalar va ularning ota-onalariga muzeylarda ekskursiyalarni o'tkazish bepul tarzda amalga oshiriladi. Lekin biz uy muzeyi bo'lganimiz tufayli haftani har kuni ham biz bepul xizmat ko'rsatamiz va uy muzeyiga kelgan tashrifchilarga imkon qadar ekskursabotlarimiz chiroyli tarzda ekskursiyalarni taqdim etadilar. Bundan tashqari ko'pincha shu adabiyot sohasida faoliyat olib borganimiz sababli bizda til adabiyot universiteti talabalari ilmiy izlanishlarini bajarish maqsadida ko'plab tashrif buyurishadi. Tayanch doktoranturada tahsil olayotganlar tashrif buyurishadi va ularga ko'mak maqsadida aynan muzey fondi bilan ham muzey yaqindan tanishtiramiz va ularga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olib berishdi. Xodimlarimiz yaqindan ko'mak ko'rsatishadi. G'afur G'ulom yoshliklarida yetim qolganlar juda ham erta yoshda 9 yoshda otalaridan va 12 yoshda onalaridan yetim qoladilar. Aynan ko'pchilik tashrif beruvchilarni qiziqtiradigan savol, erta yetim qolishiga qaramasdan qiyinchilik sharoitida ham akademik darajasigacha qanday qilib erishgan degan savol ko'pchilikni qiziqtiradi. Aynan G'afur G'ulom hech qachon bir nuqtada o'sha cheklanib qolmagan, qotib qolmaganlar va lekin ijodlarida har doim o'sha yetimlik sahifasi eslab o'tilgan. Hattoki mana ilk yozgan she'rlari Feliks bolalari nomi bilan ataladi. Yetimxonadagi bolalarga bag'ishlab yozganlar va mana shu she'r orqali o'zlarini hayotlarini yoritib berganlar. Shunga qaramasdan, shoir erta yetim qolishiga qaramasdan o'zini tinimsiz izlanishlari natijasida o'sha tashrifchilarimiz aytganidek akademik darajasigacha yetib borganlar. Bugun muzeyni yanada boyitish hamda kengaytirish borasida ishlar qizg'in. Yangi kataloglar ustida izlanishlar, bu maskanni yangi NFS qurilmalari bilan jihozlash singari ishlar shular jumlasidandir. Eng avvalo harakatlar strategiyasi asosida muzeylarni rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risida alohida qaror ham qabul qilindi va bu borada muzeylarni raqamlashtirish va ommalashtirish bo'yicha so'nggi kunlarda alohida ishlar olib bormoqda. Shu yuzasidan aynan muzeyimiz xodimlari yetakchi tashkilotlar bilan hamkorlikda grant loyihalarini ishlab chiqishmoqda va kelayotgan 2023-yilda G'afur G'ulomning 120 yillik tavalludi arafasida muzeyning yangi elektron katalogini ishlab chiqishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz va bu borada allaqachon o'z faoliyatimizni boshlab yubordik. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning aynan murojaatnomalarida muzeylarni rivojlantirish to'g'risidagi fikrlari bizni nihoyatda quvontirdi va bu borada muzey xodimlari yanada o'z faoliyatimizni kuchaytirib, muzeyga yangi texnologiyalarni joriy qilishni ko'zlaganmiz. Va shu yo'lda harakat qilmoqdamiz. G'afur G'ulom nafaqat nasriy yo'nalishda ijod qilganlar, shoir shu bilan birgalikda mohir tarjimon ham bo'lganlar va alohida kichik bo'limimiz ularning tarjima sohasidagi faoliyatlariga bag'ishlanadi. Aytib o'tganingizdek, Shakespeare'ning Qirol Lir va Otello tragediyalarini mohirona o'zbek tiliga tarjima qilganlar va mana shu ikki asar hozirgi Hamza nomidagi drama teatrimizda sahnalashtirilgan. Bundan tashqari, turk shoiri Nozim
Ma'lum Hikmatning Bir sevgi afsonasi nomli asarni ham o'zbek tiliga tarjima qilganlar va bu asar Hamza nomidagi drama teatrimizda Farhod va Shirin nomi bilan sahnalashtirilgan va barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgan Alisher Navoiyning Farhod va Shirin dostoni ko'pchilik tarjima nusxalarida she'riy, ya'ni g'azal ko'rinishida berilgan. Bu masalan maktab o'quvchilarida yoki talabalarda birmuncha chalkashliklarni keltirib chiqarishi mumkin, ya'ni tushunmovchiliklarni aynan G'ofur G'ulom Farhod va Shirin dostonining nasriy bayonini tarjima sifatida yaratganlar va juda ham ko'p yozuvchilarni, shoirlarni, Tvardovskiy, Pushkin asarlarini, Krilovni masallarini ham o'zbek tiliga tarjima qilgan insonlar. Shoirning nabiralari uchun ham bu maskan juda muqaddas va qadrdon. Ular bu yerda bobolari bilan bo'lgan xotiralarni faxr bilan eslaydilar. E'tirof etishlaricha G'ofur G'ulom nabiralariga juda mehribon bobo bo'lgan. Bu borada adibning 16-chi nabirasi Yoqutxon opa shunday xotirlaydi. Men eng baxtli oilaning eng baxtli farzandiman, baxtli nabirasiman desam arziydi. Hech kimga qilmagan ishlari 16-chi nabiraga menga tug'ilganimda juda ham xursand bo'lib ketib, she'r yozib, meni ismimni qo'yganlar. Bu juda ham taniqli bo'lib ketgan. Shuning uchundirmi, balki bolaligimdan men shunaqangi faxrlanib yuraman-de. Bizi o'zi 10 ta farzand bo'lganmiz, onamlarda. 10 ta farzandman, 8-chi farzandman. Lekin shunda ham menga shunaqa tushgan baxtni bir bo'lagi. O'tgan hafta qizim tug'di. Mening azamat qizim. 8-chi bolasin. Duv-duvlab nabirasin, qarog'im charog'imsan, umidim so'rog'imsan. Senga muborak bo'lsin ming bir tongning salomi. Deb 16-chi nabira bag'rim darichasidan muralaydi jahonga. Qay biring kim bo'lasan, qiynamas tashvish savol. Ming bir tongning salomini senga yetkizvonman, deb she'r yozganlar. Va aytganlarki, mayli kichik bo'lsa ham ko'ksimni o'xshataman yulduz to'la osmonga. Deb mana o'sha yulduz to'la osmonlarni bittasisan, yulduzisan. Deb menga she'r yozganlar. Biz kichik qizaloqni Yoqut degan nom bilan quvonib ulug'ladik. Oilamiz shuhratin yana ham to'lig'ladik. Otasi bosmaxona rabochisi Shokirvoy, bobosi men bo'laman. G'ofur G'ulom deb shunaqa she'r yozganlar. Albatta bu men uchun faxr. Bundan ham ortiq faxr, bundan ham ortiq g'urur bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Endi men eslashlarimdan kesak, juda ham men bir u paytda juda ham yosh bo'lganman, 4.5 yoshimda. Men eslab qolganman ba'zi bir anaqalarni, kadrlarni desak ham bo'ladi. Shu bir ko'rgan, endi onamlarni ko'rgan kelgan paytlar bo'lishi kerak. Men erkalanib kelib buvamlar kelganlarida bir nimalar oldirib olsam kerak turdi. Shunaqa pul berganlar-da ko'chadan chiqib endi nimalardir u paytda shirinliklar olib kelib, xo'roz qandmi, shunaqalar olib kelib, qaytimini qaytarib beribman. Buni o'zingga olib qo'yding, yana olasan deganlar. Shu bilan men yana ham faxrlanib ketganman-da. Keyingisi yana bir ozgina muddat o'tgandan keyin kelganlar-da, anaqa qani qizim, yig'ishtir o'rtoqlaringni hammasini kataysa qildirib kelib beraman seni deganlar. Mashinalarda u paytda Volga mashinasi, Mustafa degan shopirlari bor edilar. Men nimagadir juda ham esimda qolgan, chunki juda ham g'ururlanib ketganman-da o'rtoqlarim oldida. Shu bilan hammaligini yuringlar, meni buvamlar keldilar. Mashinada kataysa qildirib kelar. U paytda mashinaga chiqib kataysa qildirib kelish bir katta bir narsa hisoblangan-da biz uchun, kichkina bolalik uchun. Chiqib aylantirib olib kelganlar-da, ana ko'yningiz to'ldimi qizim, siz sirab gapirardilar. Ko'yningiz to'ldimi, voy rahmat deganman. Endi o'rtoqlarim oldida ja obro'larim oshib ketib xursand bo'lganman. Muzeyning 2-chi qavatidagi xonalar asosan mehmonxonalardan iborat bo'lib, bu yerda adabiy kechalar, she'riyat bazmlari tez-tez o'tkazib turilgan. 1-chi qavatida esa bolalar xonasi, shoirning xos xonasi, ijod maydonchasi joylashgan. Tarbiya borasida ham yetuklikka, ilmga juda katta e'tibor bergan. Onamlar ham bir umr
Şu buvamlarni farzandlaringizlardan faxrlandilar, xursand bo'lib o'tdilar. Menimcha buvamlar ham onamlardan xursand bo'lib ketdilar. Yuzlarini yerga qaratmadilar. 10 ta farzandni onasi bo'ldilar. Bu 10 ta farzandni boqib katta qilish ham o'zi bo'lmadi. Shunda balki o'sha paytlarda qiyinchilik zamonlarida bo'lganda biron nimalardan adalariga etgan bo'lishlari mumkin. Shunda buvamlar aytgan ekanlar, qizim, siz durug'oxlarim, bo'ynimda marjonlarim yo'q demang. Mana shu 10 ta farzandingiz sizning durug'oxlaringiz, bo'yningizdagi marjonlaringiz, quloqlaringizdagi oltin brilliant uzuklaringiz, ziraklaringiz deb aytgan ekanlar. Shukrona qiling deb. Onamlar har doim shuni eslab o'tardilar. Buvaylar shunaqa degan edilar, to'g'ri aytgan ekanlar. Mana Xudoga shukr, shu bolalarimdan yuzaga chiqqanman. Haqiqatda 10 ta farzandim buvang aytganlaridek durug'oxlarim ekan deb shunaqa dirdilar. Albatta buvamlar bilan, otam Shokir aka, onamlar, xoldoylar bilan juda ham faxrlanaman va albatta shu boshida aytganimdek juda ham baxtli insonman deb bilaman. Endi bu faqat g'ururlanish yoki nima emas, bu albatta insonni oldida mas'uliyatni ham bir his qildirib beradi-da. Albatta men shunaqa insonlarni zurriyoti bo'lganimdan faxrlanib, buvamlarni, ota-onamizni yuzlarini yerga qaratmaslik uchun albatta hayotda baribir hamma ham xato qiladi, lekin xato qilmaslikka, qoqilmaslikka, oy men shunaqa ish bo'lib qolsa, ota-onamni, buvamlarni yuzlarini yerga qaratgan bo'lib qolaman deb albatta tirishishga harakat qildik. Xudo xolisa bilmadim, menimcha yomon bo'lmadi deb o'ylayman. Harakat qildik. Biz uchun bir shunaqangi ulug' dargoh, ulug' uy, ulug' xonadon doimo shutga intilib kelishga kelganimizda o'zimizni shunaqangi baxtiyor his qilib turamiz. I bolalarimizni, farzandlarimizni, yaqinlarimizni hammaga tavsiya qilamiz. Sizlar bir borib ko'ringlar. Borib ko'rgan odam albatta juda ham katta taassurotlar oladi. Shunaqangi bir tabiiyki, mana o'zingizlar ham ko'rvasizlar. Tabiiy, shu buvamlar yashab o'tib, hozir mashtdan hozir o'tbetga chiqib ketgan holatlaridek, hozir qaytib keladilar. Shu yerda yana ijod qiladilar. Shunaqa deb biz tasavvurga egamiz. Harakat qilamiz shu muzeyni rivojlanishiga. Keyin mana har yili 10-mayda buvamlarning tug'ilgan kunlarida buvamlarning o'zlarini she'rlari bor. Bizning uyga qo'nib o'ting do'stlarim. Shu anaqaga amal qilib bu eshik har doim ochib turadi, muzey eshigi. Kim xohlasa, kim buvamlarni eslagisi kelsa, yod olgisi kelsa, shu xonadonga kirib o'tadi. Bu juda ham chiroyli tadbir bo'ladi har yili. Mening 2 ta farzandim bor. Ular ham tez-tez kelib turishadi. Farzandlarimdan nabiralarim bor 5 ta. Ularni ham olib kelib turamiz. Ular ham rosa xursand bo'lishadi. Qaqildoq qizlarim olmasa pamlarni yaxshi bilishadi. Qachon olib borasiz muzeyga deb yana qayta-qayta olib borishimizni so'rab turishadi. Bugungi kunda G'ofur G'ulom uy muzeyini yanada takomillashtirish, kengaytirish va rivojlantirish, eksponatlarni boyitish borasida yangi rejalar tuzilmoqda. Biz esa adabiyot ixlosmandlarini ushbu uy muzey sayohatiga taklif etamiz.